Kelaman. Nega kelmadi? Ender xonimni mehmonlari bor ekan, shunga uni chaqirib olgandi. Bundan buyon mendan so'ramasdan o'zingizcha ish qilmanglar, xo'pmi? Bor, qahva keltir. Xo'p bo'ladi. Cream cheese. Mehr muhabbatli oila uchun. Yangilangan Kushi Baby takliklari yanada ishonchli. Kushi Baby farzandingizdan so'rang. Alixan beydan biroz pul so'rasam berarmikin, a? Voy, Zeynab, ish boshlaganimizga 3 kun bo'ldi-ku. Alixanbeydan buni so'rashingni maslahat bermayman. Buni olishing mumkin. Yaxshi. Yana bularni. Ha, albatta tugatdim. Hatto kechga ham ulgurdim. Yaxshi. Yoqimli ishtaha. Lekin men qahva aytmagan edim. Alixanbey aytdi. Juda ochilib ketibsiz, Ender xonim. Ha, balki sizni ko'rganim uchun.